Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'ron chorva bozoriga kelganmiz. Akalar, sizlarga местный o'zimizni jaydar sigirlarimizni ko'rsatib boramiz. Jaydar qatordan sizga narxlarni yoritib beramiz. Bugun hafta kuniga yakshanba. Bo'yda Yangi Qo'ronda boshladik. Bering savdosini. Oldisi oldim aka. 200 ming o'tib berganimi, 300 ming o'tib berganimi? Yo'q, 100 mingga oladi. Qaysini savdosi bo'lyapti? Olani savdosi bo'lyapti. Besh ming qilyapsiz aka? 5 ming qilyapti? Mashina Ola. 27 million. 27 million olasiz. 27 million so'm qilyapti do'stlar. Ha, shu ariq xumoni. Xo'p, sekin boshlayverikchi. O'zimizni mana bolasi bo'g'oz ekan. Nazimcha. Bo'g'oz mana. Aka qancha qildi buni? Buni oldim aka hozir. Oldingiz necha pul oldi? 19 millionga oldim aka. 19 millionga. Aha. Sotamiz pul bersa. 19 millionga qo'shsang sotasiz. Ha, pulini bersa sotamiz, foyda bersa. Foyda bersa. Nechinchi bolasi aka? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Suti nechta ekan suti? Vujudi sut. Nimaga? Ha, yutib keldi. 100 so'ramasmi? Yo'q. Muslimbek o'zi aka. Do'stim, ey, menga qarab, yaqin men mana qarab tortaman, orqadan olaman. Torting. Torting. Yana молодец. 19 million so'm. 19 million so'm. O'zimizni местный порода lar. Zoti yaxshi ekan. 19 millionga olindi. Telefon nomer qo'yasizmi? Qo'yamiz. Ayting telefon nomer. 91lik 91lik 164 64 87. 164 64 87 ga aloqaga chiqarasiz do'stlar mana. Yangi Qo'ronda turibdi bu yerda. Suti ham yaxshi ekan lekin. Aka qancha qildi buni? 18 300. 18 million 300 Novvoschami? Umajincha aka. Unajincha. Nechinchisi? Ikkinchi bola. Ikkinchi bola. Suti bormi? 4 litr 5 litr suti bor aka. 4 litr 5 litr suti bor. Bo'yi 1.10 plus minus atrofida. 4 litr 5 litr suti bor. Suti bor aka. 18 millionga qildi. 18 million 300 mingga savdo qilyapti aka. 18 million 300 mingga savdo qilyapti. Qo'shganga berasiz. Ha, qo'shganga sotamiz. 18,5. O'shanaqa. 18,5 mo'ljal. Bo'yi nimalari yaxshi. Bolasi nimasi, ha? Umajin aka. Egasi nima? Mana egasi ham. Bolasi nimasi? Ha, egasi ko'rmayapti. Egasi ham chiqib. Egasi Yaxshi bola sotadi. Ertangi telefon nomer 94lik. 94lik 394 394 49 49. 49 49 ga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar mana. Mayli bozorlarga bo'lsin. Ola parodiyalar ko'raylikchi. Aka qancha qildi bular? Qancha bordi? 28 ga. 28. Novvoschami bolasi? Novvos, bolasi Novvos ekan 28 million so'm qilibdi. Nechinchisi? To'rtinchi bolasiga. Suti bormi aka? Ro'zg'or bo'pti. 28 million so'm. 4 litr suti bor ekan. Mana bolasi. Bolasi Novvos ekan, jonivor. 4 litr sutga. Telefon nomer qo'yasizmi aka? Qo'ymaysiz. Aka qancha bo'ldi? 35 million. Mana 35 million. Bola Novvos. 35 million so'm qo'yganlar. 35 million so'm. Yo'q, ina bolalar ham klub qolibdi deganlar. To qancha qildi? To'xtagan yo'q. Nech pul deyapsiz bahosi? Novvosmi? Ha, bolasi Novvoz. Bolasi Novvos. Nech pul deyapsiz? 25 xil, yetib yetmay 24 yarim. 24,5, 25,5. Nechinchi bolasi? Uchinchi bola. Uchinchi bola. Suti bormi? Nechta? Oltita. Oltita sut beradi. Bola Novvos ekan. Oltita sut beradi. Bo'yi 1.10 atrofida. Telefon nomer qo'yasizmi, hoji bu? Telefon nomer? Ha, yo'q. Sotilib ketadi, a? Mayli, bozoringiz bo'lsin, sotilib ketsin. Muslimbek o'zi. Aka, necha pul qildi? 23,5. Bola novvosmi? Ularcha, oh, semental qo'yilgan ekanda. Urug' qo'yilganmi? Bilmadim, olganmiz aka biz ham. Urug' qo'ygan ekan, semental urug' qo'ygan ekan. Bolasi zo'r ekan. Necha pulga bor dedingiz? 23,5 ga boribdi. O'zimiz bo'yi 120 plyus minus akalar. Suti bormi? 8 ta suti bor ekan. 8 litr suti. Bolasi sementalga qo'yilgan ekan. Urug' qo'yilgan ekanda mana. Kameradan cho'chiyapti. Mo'ljal qancha ekan? 24 mi? 24 dan qo'shilsa beraveradi. 24 ga beraverin. O'zi yaxshi qilibdi-da. 24 atrofida bitadi. 24 atrofida bitadi, a? Telefon nomer qo'yasizmi? 91lik 91lik 694 694 1686. 1686 ga telefon qilaverasiz do'stlar. Aka, qanchaga bordi? 23. Bolasi nojin ekan, a? Nechinchi bolasi? Inasi 2 oylik bo'g'ozmi? 3 taga 23 millionga mana bermayapti ekan akamiz. Bo'yi 120 plyus minus atrofidan. Bolasi xunajin. Suti bormi? Nechta suti bor? 5 ta 6 ta suti bor ekan. Bolasi ham zo'r ekan. Uzun ekan. 5 ta 6 ta sutga 23 million 500 ga bermaysiz, a? Qo'shganga berasiz. Telefon nomer qo'yasizmi? Ayting. 90 90lik 90lik 565 565 62 00 62 00 chaynalib turibdi. Kurak nechta buni? 6 ta. Sog'ligi yaxshi ekan, kuragi. Go'sht qaytarib turibdi uni 6 ta. Aka, sizga qancha qildi? 21 million. Novvoschami? Ovoz. Bolasi novvoscha 21 million sotib turibdi. Suti nechta? 10 ta suti bor. Bo'yi 120 plyus minus roq. 10 ta suti bor ekan do'stlar. Bola novvos. 21 ga bermayapsiz. Qo'shganga berasiz, a? Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Tirikchilik, a? 21 ga qo'shganga berar ekan. Telefon nomer qo'yasizmi? Ayting. 88lik 88lik 737 737 00 74. 0074. Yuvosh, a? Soat bir olaveradi, a? Ha, yuvosh ekan. Savob ko'rib olaverasizlar, do'stlar, mana. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Bola novvoz ekan, olib boradi. Sotildimi aka bu? Qancha bo'ldi? Bir tomog'im og'rib qoldi. Qancha bo'ldi aka bu? Hoji boy, sotildimi? Necha bo'ldi? 20,5. 20 million 500. Bola novvozcha. Ravshanboy, mayda pul topib beryapti, plyus ko'p ko'p yuradi. 20 million 500 bo'ldi. Mana shu sigir. Bolasi Munojin ekan, bolasi Munojin ekan. 20 million 500 mana. O, katta porodalar chiqdi. Kimniki ekan bular? Yo'lashtirilgan. Sotilibdi shekilli bular. Jonivor. Bo'yini qarang. Aka, qanchaga bordi bu? 24 million. Novvos bolasi? Undancha nechinchisi? Birinchisi buzov. Birinchisi buzovmi? O'zi ham buzov, a? Birinchisiga mana. Xunaji. Sigir qilaman degan ishqibozlarga. 4 kunlik bo'ldi. 4 kunlik bo'libdi jonivor. 7 ta suti bor. 7 ta sut beryaptimi? Boshlanishiga 7 ta sut beryapti do'stlar. Qani yurgizdiringchi? Oyoq qo'lim. Ichi ozg'irrog'i, lekin semirtib olsa bo'ladi. 7 litr sut beryapti jonivor. Telefon nomer qo'yasizmi aka? 97lik 97lik 417 417 86 02. 86 02 ga aloqaga chiqarasiz. Mana. Mayli, bozoringiz bo'lsin aka. Kuragi ham yo'q hali. Kuragi ham yo'q hali. Buzov. Hali buzov ekan. Endi sigir qilaman deydigan ishqibozlarga. Mana bunaqa sigirlarchi. Shu bo'lyapti mana shu. Semental. Egasi qancha ekan bu? Sotilib shekilli bular. Bular sotilib shekilli. Aka qanchaga bordi bu? 26 ga. Novvosmi? 26 million. Nechinchisi bu? Uchinchisiga. 26 millionga bermayapti. Bo'ylari 120 pilasini aka. Tutumlari ham, baklari ham zo'r ekan. 26 millionga. Aka siz qanchaga bordi? 22. 22 million qilyapti mana shu. 22 bermayapti. O'zimizni mesniylar. Shvet ham zo'r ekan, ha, jonivor. Sotilibdi shekilli bu. Aka qancha bo'ldi, sotildimi? Aka sotildimi bu? 57 million bo'lgan ha. 57 million. Barakasini bersin. 57 million so'm bo'ldi. Jonivor. Bola novvosi. 57 million so'm. Shvet ham zo'r ekan lekin shvet. Bolasi yo'qmikan? Qancha bo'ldi aka bu? 21 million. Bo'g'ozmi? 21 million. 7 oylikdan o'tibdi. 21 million so'm sotildi. Bo'yi 120 plus minus. O'g'li aka 1.5 chiqadi. Aka qancha qildi buni? Hozir tushib tursinmi? Ha, Novvos bozor. Necha pul baho aytyapsiz? 35. 35 million kam bor. Novvosmi bolasi? Buni aji. Nima? Nechinchisi? 4 kurakda ikkinchisi. Ikkinchisi 4 kurak ekan. Qornida 3 oylik bo'g'oz. Ha, qonida ham 3 oylik bo'g'oz. Qonida ham bor ekan bola, mana 3 oylik bo'g'oz ekan. Javob uzi qo'lida. O'zi qo'laveradi. Suti bormi? 10 tadan oshiq. Молодец, 10 tadan oshiq beradigan bo'lsa. Yem bilan qo'yib timlangan ham yo'q. Ko'vish qaytarib sog'lom ekan bu. Mana shunda ko'vish qaytarib tursa sog'lom bo'ladi. Garantiya bor suti. Sutiga garantiya 10 taga. Tepmaydi yuvosh. Tepmaydi yuvosh. Garantiyasi bor ekan. Telefon nomer qo'yasizmi? Ko'ramiz. Ayting. 94lik. 94lik 802 802 0092. 0092 ga telefon qilaverasizlar do'stlar. Mana o'zimizni 10 ta bor, 10 ta sutga garantiya beryapti ekanmiz. Kamida. Kamida 10 ta? Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar do'stlar o'ziga. Mana olamiz beruvchi. Aka necha pul qildi? 35. Katta ekan bular. 35 million so'm. Bola novvoz a? Bola ham orqasi shishka bo'lib ketdi, jonivor. Turlicha ekan. Mana shunaqa novvozlar zo'r bo'ladi. 35 million so'mga borib bermayapsiz. Nechta suti bor aka? 9 taga. 9 taga olaverar ekan mana. Garantiyasi bor a? Yuvoshmi? Ha? Bejo'da sodir olaverasizlar. Ko'vish qaytarib turibdi, mol sog'lom. Bola ham novvoz ekan. Lekin necha pulga beraverasiz? 40 kam bor deyapmiz, kelishilaveradi. 40 million kami bor. Telefon qilib kelishilaveradi. 35 million savdosi bo'ldi. 35, 36. 35 36 atrofida savdosi bo'libdi. Qo'shkanga sotilar ekan. Yetakchi telefon nomerdi? 94lik. 94lik 393 393 81 19. Necha? 81 19. 81 19 telefon qilaverasizlar do'stlar. 9 ta ekan do'stlar. Necha pul qildi ekan? Aka necha pul qildi buni? Necha pul qildi? 30 million. Bola novvoz ekan ha? Bo'g'ozmi o'zi? 2 oylik bo'g'oz ha? 30 million so'mga bermayapti. Nechinchi bolasi bu? 3. 3. Bolasiga 30 million so'm qilibdi. Suti nechta bor? 6 ta suti beryapti. Bo'yi 120 плюс минус turadi, hunarjimiz. 6 litr sutga. Joni, bolani qanaqa bo'lamiz? Bolasi ham zo'r ekan. Qorabay. Oltita sutiga garantiya bor. Telefon nomer qo'yasizmi? Telefon nomer qo'yasizmi? Ayting. 90lik 589 66. 66. Zo'r ekan bolasi. Agar birov arzon ekan desa. Aka, necha pul qildi buni? 25. 25 million. Novvoschami bolasi? Novvoscha. Qish ekan novvoscha. 10 ta suti bor. 25 million so'mga bermayapti ekan. 10 ta 99lik. 99lik 979 979 49 21. 49 21 ga aloqa chiqadi. Hozir 6 litr sut beryapti, bolasi bo'sh yuribdi aka. 6 litr sut beryapti ekan. Bolasi rost sutga to'yapti. 13 kunlik bo'ldi bolasi. Ha, gap yo'q. Aylansa 10 litrgacha beradi aka. Aylansa 10 litrgacha beradi. Uchinchi qorinmi? 8 tishga. Uchinchi qorin. Baklari ham zo'r ekan. Aloqaga chiqaveradi do'stlar. Bolasi ham novvoscha ekanda jonivor. Evet, savdosi bilan. Qancha bo'ldi aka? Mana shu turishi boshqacha bo'ladi. Qancha bo'ldi? 2.39 bo'libdi mana do'stlar. Bo'g'oz 2.39 million so'm. O'zi. Qancha bo'ldi bu? Bo'g'ozmi? Necha bo'ldi ya? 26. Necha pul qildi bozor? 22,5. Birinchisigami? Birinchisiga ekan. Ko'chati zo'r ekan jonim. To'qol variantlardan. 22 million savdosi bo'libdi. Bermayapmiz. 22,5 qilyaptimi? Necha oylik bu? Bu 8 oyga o'tdi, 7 oy to'ldi, 8 oyga o'tdi. 8 oyga o'tdi. Mana 5 ga. Buni 27 qilyaptimi? 27. Birinchisiga aka u ham. Rosa hunarchi. So'raganlar uchun mana hunarchi. Bo'g'ozlar. Buni ham ko'chasi zo'r ekan. 22 million so'm qilyapti. Telefon nomer qo'yasizmi aka? Ayting. 99lik 628 78 10. 78 10 ga telefon qilamiz. Sifati yaxshi ekan. Bunisi ham zo'r ekan. 7 oy, 8 oylik.